Sir kompaniyasi bugun sizga o'ziga xos taklif beradi. Ushbu massaj kreslomiz MTI 901 deb nomlanadi va u aynan biznes uchun mo'ljallangan. Maybe tomorrow, not today. MTI 901 massaj kreslosi biznes uchun juda ham qulay hisoblanadi va u sizga chinakam ideal biznes hamroh bo'la oladi. Kreslomiz boshingizdan boshlab to oyoqlaringizni uchigacha sizga haqiqiy rohatbaxsh massajni taqdim etadi. Ushbu kreslomizda shuningdek yoqimli musiqa tinglagan holatda massaj olishingiz ham mumkin. MTI 901 dam olishni daromadga aylantiruvchi professional massaj kreslosi. Savdo markazlari, aeroportlar, klinikalar va ofislar uchun ideal tanlov. MTI 901 bel va oyoq qismlarini yoqimli massaj qiladi. Chuqur massaj orqali charchoqni tezda bartaraf etadi. Aqlli boshqaruv tizimi esa foydalanishni oson va tushunarli qiladi. Ergonomik dizayn va premium ko'rinish mijozlarni o'ziga jalb qiladi. MTI 901 ga mijozlar qayta-qayta keladi. Sizning biznesingiz esa barqaror daromad keltiradi. Har bir mijoz uchun qulay, har bir biznes uchun foydali.